Assalomu alaykum sevimli telekanalining sevimli muxlislari. Mana biz yana siz bilan didor ko'rishamiz va bundan mamnunmiz. Demak, biz sizga, siz bizga yoqayapsiz. Mana shunday davom etamiz. Maqsadimiz eslash. Bugungi mehmonimiz ajoyib aktyor, ustoz aktyor. Ko'rganingda yuzingga tabassum unadigan payzlik aktyor, O'zbekiston xalq artisti Rajab Adashev. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Marhamat, qani joyingizga o'ting. Abu Rajab aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Axiri qutilmadingiz a? Yo'q, axiri tutildim. Ha, shunday. Biz qo'ymaymiz. Qarasak, sal turib, keyingi oy qilaylik, keyinroq qilaylik. Bilasizmi, nima uchun keldim? Shu kunni mo'ljalladim. Tug'ilgan kunim uchun. Shoshmaydi-da, nimaligi uchun, nima uchunligini aytaman. Nima uchun? Men tug'ilganda uyda tug'ilganman. Onam doyar bilan olib kelib uyda tug'ilganman. Lekin aradan 10 kun o'tganmi, 15 kun, 20 kun, 1 oy o'tganmi, keyin opam aytganki, to'kindosh opam aytganlarki, ona bu kishiga endi metrik olish kerak, tug'ilgan kuni. Ye, deb ZAGSga borishsa agar so'rashdi, ha, otlar nima? Ha, otlarim shu Rajab oyida tug'ilganda, Rajab deb qo'ydilar. Ha, nechinchi yilda tug'ildilar? Chislasini bilmayman, lekin to'linoyi degan. Aha. Ha, bo'pti 15-chi ekanda deb qo'ygan. Aha. Endi zamonli zayli bilan telefonlarga chiqib ketdi-yu, har xil anaqa prilojeniyalar deydimi? Ha. Qarasam 6-chi iyul to'lin oy kuni ekan. Bugun odamni birdan siz sezgir torttirdingiz, men shoshib qoldim. Nahotki bilmaymiz tug'ilgan kunlarini. Siz o'zi oxirgi payt hatto uyimdagilar ham bilmaydi. Gohida iyunda tabriklashadi. Keyin iyunda tabriklashadi. Keyin oktyabrni birinchisida ham tabriklashadi. O'sha kuni ham tug'ilgan kunim. Samad yaxshi biladi-da buni. O'zi mana endi gap ochadi-da. O'zi asli bu shunaqa feldagi odamlar hali tug'ilgan kuni aniq emas odamlar. O'zi aniq. Aniq emas qilib olgan. Chunki tug'ilgan kunni qilib bermaydi-da. Ushlay olmaysiz joydan. Pasport bo'yicha ushlasangiz ham, mana desangiz ham, yo'q, men uyda tug'ilganman deb olib ketadi, aylantirib. Har qalay, o'zi xohlagan paytda tug'ilgan kun qiladi. Sovg'a kelgan kun tug'ilgan kunda bu kishini. Mayli, bugun tug'ilgan kuningizni qabul qilamiz. Agar qiz bola bo'lganingizda ham otingizni to'lin oy qo'yar ekanda. Rahmat, xush keldingiz. Rajabboy. Rajabboy, ha, rahmat, rahmat. Rajab aka, xush keldingiz. Xursand bo'ldim mancha. Siz bilan odamdan gaplashsam, yayrayman. Har xil odam bilan gaplashaman. Shoiru olim bilan gaplashaman, lekin o'zimni kasbdoshimni, ustozlarim bilan gaplashsam, yana erkim siqqan odam bilan gaplashsam, o'zim ham maza qilaman-da. Bir ish qilganda o'zingiz maza qilish kerak birinchi navbatda-da. Sizni bahonangizda og'aynlaringizni eslaymiz. Ha. Maqsadimiz shu, yoningizda yurgan bir-birlarga hazillar siqqan Jamol akammi, Inog'om akammi, Maqsud Mansurov, Maqsud akam, Tursunboy, Tursunboy aka. Ana shu shularni birga-birga eslaymiz. Maqsadimiz ham shu. Sizni bahonangizda. Siz bizga bugun bahona bo'lib berasiz. Birga-birga eslashga yordam qilasiz. Bilasizmi, nima uchun orqaga surib kelaverdim, kelaverdim, kelaverdim? Men jep maqtaganlarni yomon ko'raman. Maqtashni yomon ko'raman, chunki ko'z tegadi degan gapga ishonaman. Ha. Chunki albatta shu maqtaversangiz, maqtaversangiz eshitganman, ko'plarni eshitganmanki, shu hali palonchi aktyor yoki palonchi aktrisa yoki palonchi daniga kasal bo'lib qopti degan gaplarni eshitganman. Shuning uchun orqaga surib kelayotdim, surib kelayotdim. Axiri sevdan qo'ymadilar. Ko'z tegan degan siz bilan men emas. Ha, u ko'z deganlar bor o'zi. Chiroyli kelishgan bolalar bo'ladi. Yo, yosh bo'ladi ular. 80 larga bo'lgan ko'z tegmaydi, og'ira bo'lmang. Endi
qancha maqtansa arziydi. Hali yosh bolamdan cholni aybi yo'q deydi-ku. Bemalol o'zingiz maqtansangiz ham bo'ladi. Buni aylantirmang. Baribir bir tradition savolim bor deydi. Men bilgan o'sha Urgut, o'sha butun Urgut, o'sha Kamangaron, katta kishi Kamangaron, hamma atrof hamayoni bilaman bilasiz. Biz tomonlardan aktyor chiqish juda mushkulda. Mana vodiylardan chiqaveradi, Toshkentlardan chiqaveradi. Bir Ali Abduqunduzov Muhammadali qishlog'iga borganmiz, Yaypanga. Borsak chiroyli qishloq, daraxtlari ham baland, baland. Mana shunday joyda dedim, aktyor tug'ilgani qaraylar dedim. To'g'ri-da desam, Muhammadjon akamda bir o'dayuvdi. Bu tabiiy dedim. Lekin Qashqadaryolarda chiqsa bu mo'jiza dedim. Shuncha Urgutda chiqqani qanaqa bo'lgan? Bu qanaqa qilib sizga xudo soldi sizga shu aktyorlikni? Nimani ko'rdingiz? Nima bo'ldi? Tomoshabinga qiziq. Ha. Avvalambor bu taqdir degan narsaga ishonasiz-a? Albatta. Mana shu peshonamga taqdir bitilgan ekanki, otam masxaravoz bo'lib, xuddi Obid Asomovga o'xshagan guruh tuzilgan bo'lib, ular kichkina-kichkina, qisqa-qisqa miniatyuralar, kulgili voqealarni ko'rsatib yurishgan. Butun Samarqand, Tojikiston, Urgut, o'sha to'rt kishi sahnalashtirilgan miniatyuralar qo'yib yurishgan. Sattarosh degan bir miniatyuralari bor. Keyin polvon keldi, polvon keldi degan miniatyuralari bor. O'shalarda qatnashib keyin kolxoz boshlangandan keyin bu ishlarni yig'ishtirishgan. Lekin baribir hali guruhning boshqa a'zolari to'ylarga borib turib, o'rtaga gulxan yoqqandan keyin anaqa savdo ketdi, savdo ketdi deb qiziqchilik ko'rsatgan. Lekin otam rahmatlik bu ishlarni yig'ishtirib, uni orasida oilaviy turmushlari ozgina fojiali bo'lgan. Birinchi ayollar qazo qilgan, ikkita farzandlar qazo qilgan, umuman san'atni yig'ishtirib qo'ygan. Shuni ustida o'zbek filmdan guruh kelib, ot chopadigan bir kishi bormi degandan keyin o'sha odamlar aytganki, mana Adashboy yaxshi biladi deb haligi aktyorni kiyimini kiygizib, ot choptirib to'xtaydigan joyda tushish kerak ekan, tushib qochishlari kerak ekan. Ana shu tushgan paytda oyoqlarini ekanlar, oyoqlariga haligi Makka jihorini anaqasi bor, pixi bor, qurgan. Ana shuni ustiga tushgan ekanlar-da. Shu bilan umuman yig'ishtirib qo'yib, san'atni keyin sekin-sekin ro'zg'or tebrash uchun kichkina-kichkina attorlikka o'tgan. Men o'ylaymanki, o'shani davomini men o'tkazishim, men davom ettirishim uchun Xudo menga shunday taqdir bitgan ekan. Birdaniga o'zbek filmi qo'shildi, keyin kinoaktyorlar studiyasi ochiladi. Birinchisi hujjatlar, ikkinchisi rasm topshirish, uchinchisi kino video kino probalardan o'tib oktyabr 21-sida keyin Urgutga telegram keldi. Siz o'zbek film kino studiyasi qoshidagi kinoaktyorlar studiyasiga shogird bo'lib qabul qilindingiz, yetib keling ishga degandan keyin keldim. Shu bo'yi. Mana qarang, har gal xuddi o'zim bilaman degan odamlarim, 100% bilaman degan odamlarimda ham bir yangilik topaman. O'zim uchun ochaman. Hozir mana qarang. Qarangda otani hozir o'ylovdim. Otam masxaravoz deganlarni masxaravoz bo'lasanmi dedim degan gap keldim desam, otani o'zi ijodni boshlagan. Qara, o'sha Plashetnoy teatr deydi-ku, maydon teatrlari demak, o'shani davom bo'lib kelayotgan bo'lganda. Qarang, shu aytayaptilarki, o'shani davom etish mening taqdirimga yozilgan ekan deb. Bu juda zo'r narsa, bu buyuk narsa. Rahmat sizga. Qani, bugun ozgina mazza qilasiz. Bugun ko'p gapirmaysiz, faqat eshitasiz. Birga ishlaganimizga ham yana 60 yil bo'ladi. Shu peshadan bizga kino yozilgan ekan. Ozgina teatrda ham ishlab ko'rdim. Shundan beri birgamiz, Natasha xonim degan kinoda birga tushgan bo'yicha. Endi bu paytda hali Nariman Latipov deganlar bo'lardi. Maqsud akam, Otaboyev, Tog'on Rejimetov, Javlon Hamrayev. Ular yoshi sal kattaroq edi, lekin Anvar Kenjayev, Maqsud Salihajayev, Inog'om,
Bunlar hamısı bir ge katta buldu da şu joyda. Keyin bana nasip oldu. Rejissör buldum. Şöyle bayağı oturup oylak görsen 5-6'da kinomda rol oynayan eken. Hazır Farhat'la gelip oturdum. Farhat, eslap da bir böyle kızık narsalarını esleşedi, külüşedi. Ama hiç külüleyen narsa topama yapmayan deyip, sen özü küldürüp oydu. Üçte tuğulgen gördüm kimin deyip. Yani köpçülük bittesi gerekirse bize üç alasını hem katlaşırken de. Sizge bazen. Çünkü biz tur mertte soğulsun, nerem yansı olardı. Tur teçi mertte hem katlaşardık. Hazırım şu kinoda işleyen köpçülük biz bir ülfetimiz. Hadi yine gaplaşalımız. Rahmet, rahmet, rahmet. Ben şu kino karmanlar, maneviyat karmanları, yakşı meyvelerini koruyordum ben şimdi. Kup adamlar birbirinin dostları şey yaptı, icatkarlar. Şu tedbir bahanesi de. Gelip ben şu joyda kup guvakı böyle yapmam ki, şu tepeyde birge boğanlar ki, bari kirdilik bulup, dost buluşup, qolishdi va bir-biri haqida iliq gaplar aytishadi. Shuning uchun men hozir Zulfiyaxon shoiramizni ko'ribman, juda xursand bo'ldim. Ular aytayaptilar, shu men yana kelyapman, xijolat bo'libman. Aytaman, keling, siz qancha kelsangiz shuncha yaxshi-ku. Men darrov bilaman o'sha Rajab aka bo'lgan hurmatingizni. O'shaning uchun keling dedim, xursand bo'ldim. Rahmat sizga. Keling, marhamat, qani şimdi bir karvanlardan eslaylik. Rajab aka hiç kaçan işke yok ki bir nimaga keçki borgan odammas. Lekin bir marta o'sha Surxondaryoga ketayotganimizda hamma keldi, samolyotga o'tirib, registratsiyadan o'tdi. Lekin samolyot uchmayapti. Oldimizda bitta orqada Farhat Abdullayev o'tiribdi, Bekzod Muhammadkarimov o'tiribdi, shu taniqli bizning hammasi zvezdalar, legendalar. Bir pet nimaga samolyotga tirlab kim ekan bu bir senatormi bir hokimmi vazirmi deputatmi kimdir bo'lsa kerak deb o'tirimizda lekin tirlab haligi nima qilib Rajab akam kirib keldi hamma qarsak chalib yubordi keyin nima bu samolyotni to'xtatdingiz qani nima keldingiz kechib keldingiz aka Farhodjon boshlayaptilar nima qilib yursan aka xalq qarshisi bo'lsang senga shu issiqda nima zarurda qayda yursan desa men adashib xalqaro aeroportga borib qo'yibman deydilar xalqaro aeroportda keyin qayerdasan men aeroportdaman sizlar qani sizlar qaysi aeroportda xalqaroda bu yoqqa keling o'zimizni haligi uchinchi aeroportga keling mahalliy aeroportga keling deganda biz uchinchi soat demadi har tomondan cho'qib boshladik har qanaqa nimaga bu yaxshi ham shukish kecha qolgan aytganingizda bironta bir senator kecha qolganda edi unga bir gezarib qaragan bo'lardi bu kishi shunday kirgan yana devordi juda aktiv bu odam shu yoshda Ben koyar kalamam sizge. Urgut'a borganımda birinci elbette işte bu kem ziyanım Muradullah Şükürle Kopra Muradullah bile yanaşamızda bir iş günge geldiniz dedi hakikaten. Uzun yaparsın. Ya ula bir ula ben gelmiş nakı böyle ya ula ya ama bana soramaydı. Kaçan gidersin dedi değil mi? Ya ula bir plan kımakçı böyledi bir nasıl? Kaçan ki kötü değil miydi payama? Kana açın, şu sekin sekin doğranı özler başka da çekilir bu kişim. 82 yıl rahmetli işte babamız yani anaları insül bulup Urgut gibi varıp kaldı. Yani ayımla var, ayımlar yani bir de halamla var. Ben dediler ayımga özüm karayman dedi. Bu kişi. Nema bu se özüm karayman dediler. Yani ananı duasını Ogan faziletler bo'lsa kerak edi. 12 yanvardan 28 yanvargacha yonlardan jilmadilar. Keyin ko'rib qoldim bitta dastur tuzgan ekan, kunlik dinamik deyiladi. Bugun 1 mart falon esa chiqdi. Oyim bir dona yedilar. Yo soat kechqurun 2. 2 da onam ozgina nolish qildilar. Mana shu narsani ichirdim. Mart oyi keldi yoki aprelda tut pishdi. Tutdan bir dona yedilar. Xullaski dekabr oyigacha sherdan jilmasdan
Ve hatta ki o payda barno ciyanım ne, endi ikki aylık tug'ilgan payti, yani ki kinoyim u bilan ovora, lekin o'sha ham yuqtir esa, qarash, taglarga tozalash, nimalarini almashtirish, hammasini o'zlari olgan. Menimcha deymanki, shu buvimlarning duolari bilan shugacha keldilar. Albatta, afarin. Shuning uchun biz hali borgan paytlarda yurakdan so'raymiz, aka qachon nechi kunga keldingiz deymiz. Ya tug'ilgan kunlarni hali aytib o'tdik, 1 yilning 2 qoq o'rtasini o'rta belidaman deya. Keyin bunday qilib ko'ramiz-da, 15-yanim iyunmi, iyulmi topib olgan deb qo'yadilar. Rajab akamni bolaligimdan yaxshi ko'raman. Bolaligimdan kinolarni ko'rib katta bo'lganmiz. O'sha oy borib omon kelgin degan kino, keyin ertaklarni ko'rganmiz. Akmal Drakon Prinsessa degan kinolar bo'lardi. O'sha film fantazishin film eng katta film. O'sha masalan eshakka motor qo'yib yurganlar. Buni tomoshabin mazaq tomosha qilgan. Shu maza o'sha davrdagi maza kinosi bo'lganda, mototsiklda yurganlar-ku. Eshakka ham qo'yilganda o'sha motor. Qo'yilgan. Bo'ldi, bor edi bunaqa epizod. Yo, u sizga anaqa. Keyin qarangki, boy o'zlari mana taqdir dedilar. Hamma narsa taqdirga bog'liq deb aytdilar. Abdullajon bu Rajab akamning taqdirlari bo'lib qolgan. Har bir rejissyorning varianti bo'ladi-da. Ana avvalambor u Abdullajonga umuman boshqa aktyor tasdiqlangan bo'lgan. Ismlarini aytmaymiz, boshqa aktyor tasdiqlangan bo'lgan va syomkaga uzoqqa To'ytepaga ketganmiz. To'ytepaga ketganmiz syomkaga, men u kartinada rejissyor yordamchisi bo'lib, Jamol akam yordamchilari bo'lib ishlaganman hamda Boltavoy roli menga topshirilgan edi, bularni o'g'illari. Syomka mana boshlanish arafasida o'sha aktyorimizga qattiq kasal bo'lib qoldilar va syomkani to'xtatish ilojisi bo'lmagandan keyin 3-4 kundan keyin zamena bo'ldi va Rajab akam keldilar. O'shanda birinchi marta tanishganim bo'lgan 91-yilda Rajab akam kelib va birinchi bularni epizodlari yanishmasam Gestapo'ning kiyimida. Gestapo'ning o'shanda mana aktyor deganman. Jamol aka ham birinchi dubl genialni deb baqirib yorganlar, esingizdami? Men Anvar Sanayev ko'rib hozir hayron qoldim. Birinchidan bir hofizni hurmati aktyorga bo'lgan deb xursand bo'lib, sekin zimdan shpionlarim quda deb aytdim-ey. Men aytdimki, bu shi bizga quda uzoqdan. Meni kelinimni ukasini qaynatalari. Vaha. Ay. Ay, uzoqmas ekan. Yo'q. Samarqand oblasti. Ha, men Anvarjon, xush kelibsiz, marhamat. Qani, shu biz uchun yangi gaplar bular. Rajab aka, xalqimiz sevimli kino aktyori, biz uchun ham qadrdon bo'lgan insonlar qolaversak, mana qarindosh bo'lganmiz. Biz endi bolaligimizdan Rajab aka mana shu Qudrat Suyunov rolini oy borib omon qaytdi o'ynaganlarida Qudrat Suyunov bizni rayondan chiqqanlar-da, Paxtachi rayondan. O'sha uchun biz havas qilib Rajab akani Qudrat Suyunov siymosida ko'rardik. Butun tumanimiz bilan shu bolalikdan shu ko'rib shuna qabul qilib kelganmiz. Endi men hayotda lekin ko'rishmaganman Rajab aka bilan. Faqat kino orqali tanirdik. O'sha to'y qilish arafasida turgan paytimizda o'sha quda tarafdan quda bo'lib kelib qoldilar biz uyga. Shundan keyin qadrdon bo'lib ketganmiz. Sababi shu. Bugun mana xursandchilik kunlariga keldik. Xizmat bo'lsa, biz tayyormiz deb mana Rajab akam yonlardamiz. Degende af dedim, af dedim, af dedim, af dedim.
har bir rejissyor o'zini bir nimasi bor-da, yaxshi topilmalari bor. Ko'pincha ko'p rejissyorlar xato qilib bosh qahramonga bir chiroyli kelishgan, bir sovuq yigitlarni olib qo'yadi. Bilmagan holda. Lekin o'sha Qudrat Suyunovda, o'sha sizga kaskalaringiz ko'zingiz katta. O'sha atsenkalar, ana o'sha qahramon, haqiqiy soddagina qahramon bo'lganda, o'sha Qudrat Suyunovda xato qilinmaganligini men qoyil qilaman. Haqiqiy mana shu Rajab aganni olganiga o'sha Polat Pazim rahmat adashmagan. Yaxshi filmda o'ynagansiz demoqchiman-da. Mazza qilib o'ynagansiz. O'ziga yarashgan ishlarni qilgansiz kinoda. Bu juda muhim narsa. Xalq o'shandan yaxshi ko'rib qoladi. O'zingizga yarashsa roliz, keyin nima qilsangiz yarashaveradi. Xalq bizani xalqimiz juda zo'r, yaxshi ko'rib qolsa, tamam, shunda qabul qiladi. Mana o'ziz hali uchrashuvlarga borganda ko'rasiz-ku. Sahnaga shunday chiqsiz men ham qanaqa bo'ladi. Ana o'shani ari akam aytganlardek sahnaga chiqish bilan Abdullajon shakarsan, shakar deydi. Ha, u bo'lgani o'zi butun mehnatingiz o'sha qilgan ishlaringiz shunday ko'z oldingizdan o'tadi va rozi bo'lib charchoqlar chiqib ketadi. Ha. O'sha filmda siz ham charchaysizmi? Yo'q. Bizada charchaydi. Yo'q. Siz faqat soda kulma. Siz sadiq qarasangiz bildirib qo'yapti. Ha, o'sha kinoda gapim bor-da. Ha, xumpar. Qarada yursa degan bor. Keyin rejissor aytdi, xumpar, shu takoy dedi. Haqiqatan ham tarjimasi bor. Men aytdim, o'zim bilmasdim. Demaligini bilmayman, xumpar degan nima degani? Mana ishaman, xumpar degan nima degani? Bilmaymiz biz ham. Ahmoqlar. Men aytdimki, o'zingizga tarjima qilib eta dedim. Shumbala. To'qidingiz. Da, to'qidim. Shumbala, veselyy parень, мальчик degan gapcha, ну тогда можно dedi. Men rozi bo'lganim bu filmda o'ynashlikka Qudrat Suyunov Sovet qahramoni. Yaxshi bo'lgan, zo'r bo'lgan, zo'r bo'lgan. Zokir aka, xush kelibsiz. 76-yil institut bitirganimdan keyin mana shu bir o'zbek film qoshidagi o'sha aktyorlar studiyasi katta bir bog'ga tushib qolganman-da. Bu bog'da hey, O'lmas Aliqo'jayev, Shuhrat Ergashev, Samat Ergashev, Rajab Adashev, Yahyo Fayzullayev, ne ustozlarimizni ko'rmadim deysiz. Faqat 5 yil bularning xizmatini qildim. To yangi aktyor kelgunga qadar 5 yil bularni xizmatini qildim. Astagfirullah, Isamat. Men o'sha kezlarda o'zbek film nega shu bo'lgan bilan xizmat qilish bilinadi-da. Uncha bizga o'xshagan bilinmaydi. Mana ko'p hali ishora qilib o'tdinglar. Rajab akamda sal es juda butunda. Mana hozir o'sha paytlarni ko'p eslatadilar menga. 47 yil bo'pti o'sha mana Samat akalarimni Rajab akalarim qo'lga kelganiga. 5 yil davomida men bularni syomka jarayonlarini kuzatdim. Ba'zan va boshqalar degan rollarda o'ynab turdik. Lekin asosan mana ishim kuzatish bilan o'tdi. O'sha kuzatishlarim keyingi televideniyadagi ijodimda juda katta yordam berdi. Mana bu yerda ustozlarim, mana shu haqiqiy mana ustozlarim o'tirishibdi. 47 yildan keyin mana yana o'sha eslashib eslarga kelganiga qoyil qoldim bugungi mana dasturxonga yana mana shu o'zlarining ijodiy kechalariga chaqirganlarga biz hali ham bordi keldi qilib turamiz. Mana bugungi kunda farzandlarim mana farzandlarim bilan ishlashyapti. Bu kishi kinoni bir fayzi, bir kichik-kichik rollarni bersangiz ham odamga kayfiyat beradi. Bu hammaga ham nasib qilavermaydi. Sanoqlik-sanoqliklar o'zi. Qaysi kinoda kichik bir rol o'ynasalar ham odamga bir kayfiyat ulashadilar. Bugun ham qarang, ko'rsatuvimizni boshida yo fayzi oldilar. Mana shunaqa fayzli inson. Sog' bo'ling. Endi albatta sizni esingizdan chiqmaydi endi 5 yil ishlaganingiz o'sha chunki o'sha paytda hali ish topmaganlar o'shaqa borardi-da. Yo'q, Farhodjon, men yo'llama bilan borganman. Endi o'zlari guvoh bo'lganlar, o'sha paytda paxta mavsumlari bo'lgan paytida o'sha yerdan mana o'zlari shaxsan bilanlar ariza yozib, shu ham ishxona bo'ldi-yu.
deb ketganman. Bundan zo'r joylardan ham Haydar Gamay deb ketib o'rdik. Rahmatli bo'lmasin Umarbek. Bizga aktyor kerak bo'lsa, teatrdan topib olamiz deganlar-da. Teatrdan top bekor kelibsiz deganlar, qarang. O'sha paytda borganimda bekor kelibsiz. Sizdek aktyorlar teatrda ishlash kerak edi. Kinoga aktyor kerak bo'lsa biz topa olardik degandilar. To'g'ri maslahat. Oyog'inga qarab gapirganda 46-chi razmer kiyaldir ekan. Shomkalarga olib ketamiz. O'zing etik olib kelgansa etik qultiqlab boradi. Bechora. Noqli ekansiz-da. Shuni aytdingiz-ku, kinoga kinoga tushish kerak ekan-da. Tushish kerak-da, aytdim-ku, tushmasa. O'sha hozir mana baribir kunming ko'rganimiz bilan haq deymiz-da. O'zi baribir boya gap nimadan boshladilar? Birinchi so'zi taqdirda. Taqdir. Demak, sizda o'sha bu yerda rejissyorligingizga kerak bo'lgansiz. Bu hammasi o'sha bekorga bo'lmagan o'sha ham sizning davringiz. Lekin yaxshigina hofiz edi. Shuni davom ettirsa nima bo'lardi? Bo'lmasdi. Hofiz ko'pda. Televizion rejissyor mana yakka yarim. Qanaqa yaxshi ishlar qildilar. Rajab bilan ko'p joylarga bordik, Hindistonlarga bordik, Madras degan joylarni ko'rdi. Shu kino orqasidan hammasi dunyoning yarmini kezib keldi bu ham. Jahon gashta deydi-da bularni. Ana shunaqa so'zini yodlab keladigan shu boya aytib o'tdik, biz mas'uliyat bor. Bizlar ustoz ko'rganmiz-da. Hozir mana choy tash to'g'risida Zokir aka siz ham esladingiz. O'zi Farhod aka O'zbek filmiga birinchi ishga borgan odamni birinchi imtihoni choy damlabki bo'lar ekan. Rostdan ham menga ham shunaqa bo'lgan. Samad akam, Nabakam Rahimov, Davron Abdullayev operator, yana 5-6 kishi bo'lganda birinchi shu assistent bo'lib ishga qabul qilinmoqchi bo'lgan paytda choy damlab keling degan. Qarang. Xuddi kelindek sinayda? Yo'q. Kecha kelmagansiz, choyni qayerda, piyola qayerda, yoki choyni o'zi qayerda, qatta uni gazini, olovini nima qiladi? U so'ralmaydi. Shunday chiqib ketasiz, borib o'zingiz topib, o'zingiz hal qilib kelib, shuni risolagiday qilib qo'ysangiz, imtihondan o'tasiz. Ana birinchi imtihon bo'lgan. Taqdirning taqozosi bilan men rejissyor, Rajab akam aktyor, bosh qahramon. 70 yoshli bola degan badiiy film olayapman. Rajab akam 75ga kirganlar, boyagi 70 yoshli bolani o'ynash kerak. Endi zinalardan yugurishlari. Katta ko'cha, Samad akam yashaydigan mahalla bor, Muqumiy ko'chani boshlanishida yo'lni u betidan bu betiga o'tadigan osma ko'prik bor. Rajab akam shu yerdan chopish kerakda, bir 6-7 sekundda chopish kerak. Yosh bolada, chopish kerak. Yosh bolada. O'zlari hayotda 76-75 yoshda edi. Shunaqa chopadilar endi, shunaqa zipillab. Bitta dubl, bitta dubl. Bitta dublda. Bu odam xizmat ko'rsatgan unvon olganlarida ham o'zlari hech narsani bilmagan. Hatto sodi bizga eshitdik. Bu odamning xabari yo'q. Xabari yo'q, betta gazetga chiqardi, to'g'rimi? Adabiyot san'atiga. Endi atrofdagilar kim o'tirishga berar? O'tirishga. Rajab akam shoqda. Nima bo'lyapti desam, o'tirishga. Qayerga o'tirish dedim. Kimga berish kerak dedim. Mana aka pul dedim. Yo'q, nima? Qayerga dedim. Choyxona to'ldi odamga. Mayli. Bizani ko'rsatdim, yaxshi ko'rgan tomon joyim bor-da. Bir odam tufayli o'zini ham aytib oladi. Aytib. Endi keldi. Endi men ham davom ettiraman. Xullas, hamma narsa bo'ldi, davri to'ldi. Bu odamni men tozaligini aytayapman-da. Davri to'ldi, bilmayman. Beginali ham keldi. Xizmat ko'rsin. Men nimani qozonni boshida rahmatli Ulmasal Hojiyev bilan. Endi shu o'tirish tugadi, hamma tabrikladi. Rajab aka ham shundoq chiqdi-da, mana o'kajon boyagi puling dedi. Ya xayriyat. Buni qarangki, ba'zilarga o'xshaman, mana o'kajon seni puling dedi. Aka sizga yo'q dedi. Xalq artistini ham hech kim bilmaydi. Men aytmoqchimanki, Rajab akam haqiqiy xizmat ko'rsatgan artist. Shu joyda shu haqiqiy xalq artisti deb Rajab adashib aytsak, adashmaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin aka. Siz yana uzoq yillar ko'rib yuraylik.
Siz şimdi yakınısınız. Farkotik ametkendiği sizge süyeneyip orkayıza çekeyim yorum. Çerçemeydi bu lan. Ulan çerçemesin eke. Çerçemesin. Çerçemeydi. Sağ olun eke. Hamanın namından tabrik. Rafi Can'ın namından hem tabrikleyim ben. Sağ olun eke canım. En çidemli ki bana şuna bulan. Bilemem sizge yağmur mu, şıkılmam mı şöyle. Bir bala utip gitti orasız. Parkota kama karışırken. Kuzun yumur gidi yaptı kapı. Can değil sana bu şey. Bas, siz hakkınızı kapırışı ki sana korkuyorum ben. Neyim de bakım edin. Canlı zaman mısın Recep Eke? Siz yakış görüyorsunuz. Bana kızları var bana. Bana kızları kapırsın. Adamlarını şu izazlayıp ki yani ile üçün rahmet. Farkot Eke sizge rahmet. Şu islap islap ki kaç onam ne gibi var mısınız? Bizi yitemiz. Rahmet yeter midiniz? İzi var mı bu adam? Her daim ne gibi var mısınız diyemiz. Ben cüde kursam ben. Şu kursatı geki yerlerden. İslam akçı bugün dersem şu ki. Bana hazır aşnağı aynaları hakkıda islaştı. Bolaligimizdan oilamiz san'atkorligi to'la bo'lgan. O'sha inog'ama kela kelishardi, Anvar aka kela kelishardi. Hammalari jamoa kelishardi. Bizani uyda bir tartib bor ediki, erkak kishi mehmonga kelsa, ayollar xizmatda bo'lmagan hech qachon. Biz oshxonada hamma narsani tayyor qilib, shu eshigini tegigacha borardik-da, taqillatib qo'yardik. Adam o'zlari chiqib, endi u yoqqa kirib bo'lmasdi endi. Kir bo'lmasdi. Endi hammada ham shunaqa bo'lmas edi-da. Lekin demoqchi banki tarbiyaga juda ham katta e'tibor berganlar, adam oyim va bir-birligini juda ham tushunib hayot kechirishgan. Men adamdagi ozi onamlarga rahmat duotdili. Haqiqatda adamlarni yumshoq tabiat, sodda inson ekanliklarini yoshim bir 35 yoshligi o'tganda bilganman. Adam sevimga ketganda adam kelsin hali dirdi. Adam bizani urmaganlar, so'kmaganlar, hatto gapirmaganlar. Shu gapi o'zi. Onamni gaplari bilan adamni kelishlarigacha hech bir nojo'y ish qilmaslikka harakat qilardik. Shundoq qovonlarni solib, ko'zlarini shundoq qilishlarini o'zi bizga yetarli bo'lardi-dek. Onam o'sha adani yuzini yerga qaratmaslik, oilani yerga qaratmaslik haqidagi holatni to'rttala farzandga singdirilgan. Farhod aka, bitta choponimiz bor edi Samarqanddan kelgan, agar ruxsat bersangiz. Men choponga sani nima aloqang bor, men shuni tushunmayman. Sizga, siz bilan Farhod aka ikkalaringiz endi men order qilgan chopondan masul, ikki olib ketdilar aka duo qilsinlar. Yana kichkina bo'lsa ham katta unda ko'rasizlar. Razmeringiz, razmeringiz. Shilapa yechiladigan. Ko'ting omon bo'lsa 4 kitoblar. Bu urgutda eng qimmat to'nida. Ha. Ay. Taqdir taqozosi bilan Armin Jigarxaniyam bilan birga rol o'ynashga nasib qildi. Rajab akam, men rahmatli ashir degan o'rtog'imiz Alloh rahmat qilsin. Xullas Armin Jigarxaniyani bir joyga chaqirdi, chaqirmoqchi edik. Restoranga borib shu odam kelsa, "Ukajon" dedi, "Meni uyimga chaqiring" dedi. "Mayli" dedik. Xullas Armin Jigarxaniyanga chopon kiygizdik. Endi qarsanglar, xursandchilik. O'tda o'tirganlar Rajab akam qamtarona o'tiribdilar. Bir vaqti Samarqand xalqi Rajab akamni ko'rib qoldi-ku. 4ta 5ta chopon qarsanglar hamma e'tibor Rajab akamga bo'lgandan keyin Amir Jigarxaniyan aytadiki, "Zirkta geroy, on ili ya" dedi. Maytim, siz ikkovlar ham qahramonsiz. Vi tozhe geroy, on tozhe o'zbekskiy geroy deganman. Shu Armin Jigarxan qahramon, bu kishi qahramonroq demoqchi. Sizdan ko'ra. Armin Jigarxanani ham oldida obro' e'tiborga bo'lgan ustozimiz Rajab Adashev Sobilyan akajon. Bir nima bo'ldiki, shu ko'rsatuvni boshlash jarayonida biz endi bir hofiz aytaylik. Dedik, ko'rsatuv yaxshi bo'lishiga ko'mak bo'ladi desak, men o'zim jiyanim bor. Shu shart bo'lsa men ko'naman dedilar va biz mana chaqirdik. Xush keldingiz. Qanchalar kutdim seni, kelmay zor etding meni. Qanchalar kutdim seni, kelmay zor etding meni. Qiynadim nozing seni, yondirdi kuyor meni. Nozing sani, yondirding kuyor mani. Qanchalar kutdim sani, kelmay zor etding mani. Qanchalar kutdim sani, kelmay zor etding mani. Qiynadim nozing sani, yondirding kuyor mani. Qiynadim nozing sani,
yandırdın ki yormanı. Yanında bulsam ozum, üstünge duysak ozum. Yanında bulsam ozum, üstünge duysak ozum. Nege tinglamayız ozum, uydurdun ki yormanı. Nege tinglamayız ozum, ey, uydurdun ki yormanı. Kançalar küttüm sanı, kelmay zor ettin manı. Kançalar küttüm sanı, kelmay zor ettin manı. Kıynadın oz insanı, yandırdın ki yormanı. Kıynadın oz insanı, yandırdın ki yormanı. Kançalar küttüm sanı, kelmay zor ettin manı. Kançalar küttüm sanı, kelmay zor ettin manı. Kıynadın oz insanı, yandırdın ki yormanı. Kıynadın oz insanı, yandırdın ki yormanı. Rahim boy oğulları ötürdü. Ben cüda kursam bir metri korganımda. Şumda işleyerken de Recep Bekem bu oğlu degen de vah degen benim deyiz otanı devam ettir yaptı dedi. Hazır az kegen de hazırlaştım. Adan kan etsem bilmanım dedi. Recep Adaş tanıysam mı desem bir yaşlı aktör varlığını bilemedim. Hazırlaşı aldık. Assalamu aleyküm. Yaşlı mesela harmayla. Şu ustazım doğrusu da iki ağız gel yapılmak istiyorum. Bile sinkron tovuş yozis brigadasi bor, xabaringizlar bor bo'lsa kerak, kinolarga o'sha tashqi tovushlar, eshik, piyola, qadamlar yoziladigan o'sha dadamlar brigadaga chaqirib, a'zo bo'lib, rahmatli Inom aka, Tursunboy aka, Oybeklar bilan ishlashga muvaffaq bo'lganmiz. Veni aka hozir ham hayotlar. Shu mehnatga bo'lgan muhabbatni shu ustozimdan o'rganganman. Şu qilayotgan ishga jalb bilan diqqat bilan shu o'zlari qilayotgan ishdan o'zlari maza qiladilar-da. Mana shuni o'rgandim. Mana shu o'rgatgan boshqa ko'p narsalarni o'rgatganlar, lekin asosiy narsa shu. Boringizga shukr. Rahmat. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Bergan tarbiyangizga hammamizni bergan tarbiyangizga rahmat demoqchiman. Endi bizlar azaldan bir-birimizni taniymiz. Uchrashamiz, lekin ko'proq telefonda muloqot qilamiz. Bilmayman, chunki mehr bo'lmayapti oramizda. Shuni aytaman-da, shu mehrni endi yaqinlashtirish kerak, munosabatni kuchaytirish kerak deb o'zim ham o'ylayman. Mana Isomat aka xuddi shunaqa. Mana necha yillik mana shu 35 yil bo'ldi Isomat aka shu syomkadan keyin mana shunaqa. Yuraveradi. Bordi keldi qilib. Baxtiyor aka, shularga, shu oqsoqollarga qarab turing, ana shu bizga qaraganingiz. Bizni homiyimiz Trimonni ko'rsangiz bo'ldi, boshingizni edi. Marhamat. Bizdan. Oho! Menga kerak narsalar ekan. Darrov ichiga qaraysiz-a? Har doim bobom uylariga kelganimda biz har doim gaplashamiz, har doim maslahatlashamiz. Bobomdan men bitta narsa o'rganganman. Endi bobom Rajab Adashov, xalq artisti. Men ularning orqasidan 1 yilda katta aktyor bo'lib ketishim ham mumkin. Lekin bobom aytadilar, agar taqdiringa yozilgan bo'lsa, men yordam bersam ham, bermasam ham sen aktyor bo'lasan dedi. Mana shunaqa degan bo'lamiz, to'g'ri gap. Taqdir menga taqdirni eng yaxshi tushuntirgan mana shu bobom bo'ladi. Hech ham esimdan chiqmaydi, o'sha hali u payt yosh ekanman, bir 20 yil bo'ldi shekil bobo. Mana balkonda hamma g'ishini o'zi teradi-ku, usta chaqiradi. Balkonni yopadi, g'ish teradi. Shuni bobom o'zlari qilganlar. Va lol bo'lganman mana shunday paytim. Kamar bellariga bog'lab olib, ko'cha tarafdan turib g'ish terib yotibdilar uyga. Aqanamagan bu. Yo'q, turibdi.
60'dan aşken bu gençti, uşa payıta mı, baba? Vasikası bar indi, oyhan minge yar indi. Maysar haloş damlap, şütül minge zar indi. Şütül minge zar indi. Tabrikleymiş sizni baba can. Hey yaşan, sağ olun. Avalan bor. Qo'ymasdan shu yerga kelishimni bahona topib chaqirib kelgan sevdaga rahmat. Rahmat. İkincisi Farhod. O'zi birinchisi Farhod. O'g'lim Rayhon boy aytdiki, bugun Farhod aka ham salom aytinglar sizga. Axir kundi dedik, deb kulib o'tdilar dedi. Shundan tushundimki, demak, Sevda menga telefon qilganda aytdiki, "Paroncha ustozingiz nega chiqarmayapsizlar, Rajab adashibdi. Chiqaringlar", dedilar. "Endi chiqmasangiz bo'lmaydi", dedi. "Obbo", dedim-da. Rozilik bildirdim. Rahmat. Rahmat sizlarga. Sizlarga ham hammalaringizga rahmat. Kelganlaringiz uchun sog'lik, salomatlik, eson-omonliklar bilan yana syomka maydonlarida ko'rish nasib qilsin. Uylarda, ko'chalarda, to'ylarda, uchrashuvlarda ilohim hammamizni mana shunday yorug' yuz bilan uchrashib, didor ko'rishmish hammamizga nasib qilsin. Rahmat. Mana muhtaram tomoshabin ko'rdingiz. Men doim aytganman, yurtimizda dilbar insonlar juda-juda bisyor. Ularni ko'ngillarini olib, vaqtlarga qarab chaqirish bu bizning vazifamiz. Birga-birga eslash bu bizga zavq beradi. Sevimlida ko'rishguncha, sevimlida qoling. Sizlarga rahmat, hammalarga rahmat. Thank you.